Assalomu alaykum. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Rossiya prezidenti Vladimir Putinni xalqlar o'rtasidagi do'stlik rishtalarini rivojlantirishga qo'shgan ulkan shaxsiy hissasi hamda 70 yoshga to'lgani munosabati bilan oliy darajali do'stlik ordeni bilan taqdirladi. O'zbek jamoatchiligi vakillari bu yangilikka tezlikda reaksiya berdilar. Xususan, huquqshunos blogger Xushnudbek Xudoyberdiyev buni oldinroq O'zbekiston prezidentiga berilgan ordenga javob sifatida baholadi. Menimcha bu ko'proq sal avvalgi mukofotga javob sifatida berilgan bo'lsa kerak. Ya'ni joriy yil iyul oyida Shavkat Mirziyoyevning tug'ilgan kuni arafasida Putin davlatimiz rahbarini Aleksandr Nevskiy ordeni bilan mukofotlash haqidagi farmonni imzolagandi. Bugungi orden hozircha eng katta iqtisodiy hamkorimizga diplomatik "Bor tavog'im, kel tavog'im" tarzida berilganga o'xshaydi, dedi u. Davletov Uz kanali muallifi ham shu fikrni davom ettirib, buni Rossiyadagi o'zbekistonlik mehnat muhojirlari xavfsizligini ham ko'zlab qilingan diplomatik harakat deb hisoblashini yozdi. Prezidentga ham oson emas. Butun dunyo yuz o'g'irib, toksichni siyosatchiga aylangan odam bilan xohlaymizmi, yo'qmi, O'zbekiston murosa qilishga majbur. Siyosatchilarimiz tili bilan aytganda, 3 millionga yaqin o'zbekistonlik Rossiyada ishlayapti, hayot kechiryapti. Shu ma'noda bu mukofotni o'sha fuqarolarimiz taqdiri uchun tinchligi, xavfsizligi yo'lida hadya, diplomatik ishora deb tushunish mumkin. Qolaversa, yaqinda Xitoy rahbari Si Jinpingga ham shu mukofot berilgandi. Putinni quruq qoldirib bo'lmasdi, deb yozadi bloger. Siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov O'zbekiston rahbariyatining bu qarorini ancha vazmin va narigi tarafni vazminlashtiradigan chiroyligini sharqona diplomatiya deb ta'rifladi. O'zbekiston prezidenti Mirziyoyev bugun tug'ilgan kuni, ya'ni 70 yilligini nishonlayotgan Vladimir Putinni O'zbekistonning oliy darajali do'stlik ordeni bilan mukofotlabdi. Iyul oyida Putin O'zbekiston prezidentini Aleksandr Nevskiy ordeni bilan mukofotlagan edi. Asimmetrik javob: orden berish tug'ilgan kun bo'lsa, tug'ilgan kunda. Kerak bo'lsa, ancha vazmin va narigi tarafni vazminlashtiradigan javob ham. Sababi, har bir davlatda ordenlarning iyerarkiyasi bo'ladi. Masalan, O'zbekistonda Amir Temur ordeni, O'zbekiston qahramoni ordeni kabi unvonlar eng yuqorida turuvchi oliy mukofotlar hisoblanadi. Bu iyerarkiyada oliy darajali do'stlik ordeni nazarimda eng yuqoridan pastroqda yoki o'rtadan yuqoriroqda turuvchi ordenlardan. Nazarimda O'zbekiston tarafi vazmin va mulohazali javob qaytardi. Ordenni olishdan bosh tortish, bir tomondan boshqalarning ishini takrorlash, ikkinchi tomondan konfliktli demarsh bo'lardi. Birinchi savdo-iqtisodiy hamkor bilan tep-tekis joyda zo'riqishga borish kimga kerak? O'zbekiston tarafi ordenni olib, vaqt kelganda o'zining boshqalarga keng beriladigan ordenni berib, munosib javob qaytardi. Chiroyligina sharqona diplomatiya, deya yozdi Rabbimov. Amerika ovozi muxbiri Navbahor Imomova ham bu borada fikr bildirib, mazkur mukofot Toshkent va Moskva o'rtasidagi munosabatlar qanchalik chuqurligini ko'rsatishini ta'kidladi. Millionlab o'zbek muhojirlari, milliardlab biznes va investitsiya loyihalari hamda xavfsizlik sohasidagi aloqalar Rossiyaning ta'sir kuchi demakdir. Moskva va Putin haqida men Toshkentdan ko'p eshitaman. Siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy va madaniy jihatdan Rossiyadan uzoqlashish O'zbekiston uchun imkonsiz. Mustahkam aloqalardan ko'rilayotgan manfaat haqida kuchli argumentlar bor. Ko'pchilik ehtiyotkor bo'lishga chaqirsa ham, O'zbekiston nima uchun Rossiya bilan yaqin bo'lishga majbur bo'layotganini tushunadi, deb yozdi Imomova. Ma'lumot uchun, bu Putinga berilgan birinchi O'zbekiston ordeni emas. U 2008-yil 20-fevralda birinchi prezident Islom Karimov farmoni bilan Buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlangan.